Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimiz diqqatiga endilikda siz Ras universitet bilan Rossiyaning top 1000 taligidan joy olgan eng nufuzli universitetlari talabasi bo'lishingiz mumkin. Bizda ijtimoiy, iqtisodiyot, texnika, tibbiyot, IT sohalari bo'yicha barcha yo'nalishlar mavjud. Imtihonlarni O'zbekistonning o'zida Ras universitet ofislarida topshirishingiz mumkin. Birinchi bosqichdan so'ng hech qanday imtihonsiz o'qishni O'zbekistonga ko'chirib o'tkazishingizga amaliy yordam beramiz. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 544-56-56. To'rtko'l tumanidagi Ziyonur o'quv markazi quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'qishga taklif etadi. Ona tili, ingliz tili, rus tili, matematika, maktabga tayyorlov, sinov testlari asosida prezident maktablariga tayyorlash, mo'ljal tantanalar uyi yon tomoni. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 388 41 55 90 kodi bilan 095 65 92. 7 3 o'lchamdagi ko'chma do'kon sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 104 66 66. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l shahar Hamid Olimjon ko'chasida joylashgan barcha qulayliklarga ega 6000 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 079 26 67. Xorazm viloyati Urganch shahar 3-dahada yangi qurilgan ko'p qavatli binoning 1-qavatida joylashgan kvartira barcha jihozlar bilan sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 965 65 19. Uy-joy sotishda qiyinchiliklarga duch kelyapsizmi? Endi biz orqali sotish yoki sotib olish yanada oson. Shartnoma asosida biz sizga ko'maklashamiz. Biz bilan Xorazm viloyati bo'ylab uy-joy sotish yoki sotib olishingiz, ijaraga xonadon olish yoki ijarachi topishingiz mumkin. Manzil Gurlan ko'chasi 69-uy, Mo'ljal Shumbola o'yingohi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 413 45 45, 93 kodi bilan 817 66 66. To'y, tug'ilgan kun hamda boshqa tadbirlar va bazmlar uchun professional DJ hamda sahna bezaklari xizmatlari ko'rsatiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 999 07 02. Xorazm viloyati Urganch shahrida joylashgan kafega ofitsiant, idish yuvuvchi hamda kabob tayyorlay oladigan malakali ishchilar ishga taklif qilinadi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 131 80 88, 93 kodi bilan 753 27 47. Xorazm viloyati Urganch shahar 6-dahada 3 xonali kvartira garaji bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 744 22 28, 62 kodi bilan 228 59 82. Xorazm viloyati Urganch shahri Cholish yo'lda joylashgan 500 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan bino kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal Cholish bozori ro'parasi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 221 11 44. Xorazm viloyati Urganch shahar sanoatchilar ko'chasida klinika hamda ishlab chiqarishga mo'ljallangan 2000 metr kvadrat noturar binolar sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 436 55 66. Buxoro viloyati Gazli shahrida joylashgan oshxonaga ofitsiantlar ishga taklif qilinadi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 683 55 05. Xorazm viloyati Xonqa tumani Madir qishlog'i Ilg'or mahallasida joylashgan 6000 metr kvadrat joy o'rni zudlik bilan sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 021 97 13 99 kodi bilan 169 66 19.